Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda. Hududimizda hafta mobaynida yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan haftanoma dasturi. Studiyada Munira Qurolbayeva. Bugün chekka hududlarga har qachongidan-da ko'p e'tibor berilmoqda. Bu kabi joylarda yashovchi aholiga har tomonlama qulaylik yaratish ilinjida tizimli ishlar olib borilmoqda. Iqtisodiy-ijtimoiy rivojlanishi nisbatan past bo'lgan hududlar qatoriga To'rtyo'l tumanining Qumbosqon ovul fuqarolar yig'ini ham kiritilgan edi. Bu yerda qisqa vaqt mobaynida bunyodkorlik, obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari olib borildi. Ovul o'zgacha qiyofa kashf etdi. Ushbu hududdagi jarayonlar bilan yaqindan tanishish, pandemiya sharoitida aholiga qulaylik yaratish va Qumbosqonlik hamyurtlarimiz holidan xabar olish niyatida O'zbekiston Respublikasi Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vaziri o'rinbosari Sodiqjon Turdiyev, Prezident administratsiyasi mas'ul xodimi Akbarjon Jonusokov, Qoraqalpog'iston Respublikasi prokurori Farhod Allambergenov, O'zbekiston Respublikasi prezidentining Qoraqalpog'iston Respublikasi xalq qabulxonasi mudiri Salovat Xudoybergenov, To'rtyo'l tuman hokimi Rustam Shomurotov va sektor rahbarlari Qumbosqon ovul fuqarolar yig'inida bo'ldilar. Mutasaddilar dastlab yoshlarning bandligi, ularni kasbga yo'naltirish, o'zini o'zi band qilishga ko'maklashish borasida masalalarni muhokama etdilar. Sektor rahbarlariga takliflar bildirib, yechimi yuzasidan topshiriqlar berildi. Ushundan so'ng 42-sonli qishloq oilaviy poliklinikasi filiali hamda tadbirkorlik subyektini ko'zdan kechirdilar. 24-sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti ham kuzatuvchilarning diqqat markazida bo'ldi. Ushbu 140 o'rinli ta'lim maskani hududda istiqomat qiluvchi 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan 102 nafar bolajonlarni o'z bag'riga olishga shaytirib ishchi guruh a'zolari ovulning keksa nuroniylari Qanot ota Saborboyev hamda Zulayxona Tuyesh va xonadonida ham bo'ldilar. Ular holidan xabar olib, oziq-ovqat mahsulotlarini topshirdilar. Yosh ulug' eldoshlarimiz qo'lini duoga ochib, yaxshi niyat istaklarini bildirdilar. Ma'lumki, inson doim mehrga tashna, e'tiborda bo'lishni yaxshi ko'radi. Shunday ekan, bizdan talab qilinadigan narsa bir-birimizga doim e'tiborli, mehrli bo'lsak, ushbu g'animat atalmish dunyoda inson bir-biriga nechog'liq qadrli ekanligini anglab yashaydi. Milliy gvardiya Xorazm viloyat qo'riqlash boshqarmasi xodimlari tomonidan tashkillashtirilgan tadbir ham aynan shu masalaga bag'ishlandi. Respublikamizda Qurbon hayiti munosabati bilan muqaddam viloyat qo'riqlash boshqarmasida namunali faoliyat yuritib, ming afsuski, hozir oramizda faqat xotira bilan yashaydi. Samarali xizmati davomida avtohalokat oqibatida halok bo'lgan Matxurbonov Xursand Davronbekovich xonadoniga tashrif buyurishdi. Tashrif davomida safdoshlarning oila a'zolaridan xabar olinib, ularga birlamchi oziq-ovqat mahsulotlari topshirildi. Ushbu kutilmagan tashrifdan marhumning oila a'zolari, yaqinlari shunday vatanparvar, yurtkorga yaraydigan farzand tarbiyalaganliklaridan yana bir bora faxrlanishlarini aytib, ko'rsatilgan e'tibor uchun qo'riqlash boshqarmasi shaxsiy tarkibi va rahbariyatiga minnatdorchilik bildirishdi. Mana bugun o'g'lim Matqurbonov Xursandbek shu ishga ketib, ish yuzasida taqdirimda shu narsalar bor ekan. Qaytish oldi, yana 1,5 yil oldi. Har bayramlarda, tug'ilgan kunlarimda, shunday hayit bayramlarimda do'stlari yodlab keladilar. Mingdan ming rahmat rahbarlarga, yana choralari deb o'zlarimizni bilib aytganda ming rahmat, Xudoyim sizlarga kuch quvvat bergay, bu elimizga kelib turgan balo qazolar ketgay, hammang sog' omon, bolalaringiz oldinda sog' yurgaysizlar, yurtimiz tinch o'g'ay, hammaga uzoq umr tilayman, bolam yashamoq yoshini ham ko'rsatib bilmagan xizmatlarni ham sizlarga kuch quvvat berib, sizlar ko'rsatgaysizlar, Xudoyim hammang bola chaqa oldinda sog' yurgaysizlar, ota-onalaringizni baxtini rahmat sizlara, balam shunday tibbiyotda kelib turganlaringiz uchun mingdan ming rahmat. Balam hammani ko'nglinda 2 yil 3 yil ishlasa shunday qalbini o'rnashgan ekan, yana ishimdan kitoblarini chiqardilar, o'zim o'tirib tasavvur etaman, shuncha yil ishlasam shu o'zim ko'nglimni ko'tararman balkim. Balam shu kitobda yozg'idin darajada hurmati bor ekan, o'xshaydi deb o'zim tasavvur etaman. Ming rahmat rahbariyatlaringiz ham, sizlardan bolalar shunday deb yoda kelib turganlaringiz uchun hammalaringga ming ming rahmat aytaman.
İnson aziz, xotira muqaddas deganlardek, qo'riqlash boshqarmasi xodimlari safdoshlari bilan o'tkazgan shirin xotiralarni eslashdi. Xizmat davomidagi mashaqqatlarni mardonavor yengib o'tishlari, qiyinchiliklar oldida o'zini yo'qotib qo'ymasdan tezkor qaror qabul qilish qobiliyati bilan Xursandbek boshqalardan ajralib turishi e'tirof etildi. Davlatimiz rahbarining tashabbusi natijasida bugungi olib borilayotgan saxovat tadbirlari yanada keng quloch yoydi. Keksalarga, boquvchisini yo'qotgan, ehtiyojmand oilalarga ko'rsatilayotgan e'tibor, g'amxo'rlik ko'pchilikning qalbiga iliqlik kiritmoqda. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi Qo'riqlash boshqarmasining 10-chi alohida otryadi tomonidan Qurbon hayiti ayyomi munosabati bilan xayriya tadbirlari amalga oshirildi. Turkiston mahalla fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi kam ta'minlangan Rahmatulla Jumaniyozovlar xonadoniga tashrif buyurib, ular holidan xabar olishdi. Oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berishdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengashi deputati Jo'rabek Bekjonov ham mehr-muruvvatga muhtoj oila xonadonida bo'ldi. Sho'raxonlik Gulbahor Qilichovaga birlamchi iste'mol tovarlarini topshirdi. Bu kabi xayr-saxovat ishlari tuman bo'ylab davom etmoqda. Joriy yilning 30-iyun kuni Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan adil sudlovni ta'minlash va korrupsiyaga qarshi kurash masalasi bo'yicha video yig'ilish selektori bo'lib o'tdi. Mazkur yig'ilishga mutasaddi organlar, huquqni muhofaza qiluvchi organlari, hamma tashkilotlardan vakillar ishtirok etib, ushbu yig'ilishda Prezidentimiz bir qator takliflarni ilgari surdi. Endi shu takliflarning ichida sud tizimiga bog'liq bo'lgan bir muhokama qilingan masalalarga to'xtalib o'tmoqchiman. Ya'ni prezidentimiz tomonidan ilg'or rivojlangan davlatlardagi sud tizimini hozirgi vaqtda O'zbekiston Respublikasi sud tizimiga implementatsiya qilishga, ya'ni moslashtirishga, fuqarolarning huquq va erkinliklarini ta'minlashga qaratilgan holatlarni, ya'ni qonunchiligimizda mustahkamlash bo'yicha bir qancha takliflarni berib o'tdi. Ya'ni bunda ayni holatda sud tizimida apellyatsiya, kassatsiya, nazorat instansiyalarining mavjudligi bir qator tanqid qildi. Ya'ni hozirgi rivojlangan davlatlardagi tizim, ya'ni bir instansiya tomonidan asosida ko'rib chiqishni taklif qildi. Ya'ni bu nima degan? Ya'ni bu tuman sudlari tomonidan birinchi instansiyada ishlarni ko'rishi, viloyat va unga tenglashtirilgan sudlar tomonidan apellyatsiya ishlarini ko'rishi va faqat Oliy sudda kassatsiya tartibida, kassatsiya instansiyasida ishlarni ko'rish bo'yicha ushbu ishlarni amalga oshirishni taklif qilgan edi. Bundan tashqari, hozirgi vaqtda sud tizimidagi nazorat tartibini yoki sudning chiqargan qarorlarining ustidan protestlarni keltirish bu ham o'zining bir sudning mustaqilligiga bir qandaydir bir shubha uyg'otadigan bir holat hisoblanardi. Shu sababli ham prezident o'zining ma'ruzasida ishlarga agarda fuqarolarning o'zlaridan arizalar bo'lmagan holatlarda sud qarorlariga protest keltirish tartibini ham olib tashlashni taklif qilgan edi. Video selektor natijasida joriy yilning 24-iyul kuni sudlar faoliyatini yanada takomillashtirish va adli sudlov samaradorligini oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida prezidentning farmonini imzoladi. Bu farmonga asosan, ya'ni hozirgi vaqtda viloyat sud viloyat darajasidagi fuqarolik, jinoyat va iqtisodiy sudlar birlashtirilib, ularning negizida, ya'ni sudyalar o'zlarining ixtisosligini saqlab qolgan holda yagona umum yurisdiksiya sudlarini tashkil etish farmonda o'z ifodasini topdi. Bundan tashqari, mazkur farmon bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risida ishlarni ko'rish ma'muriy sudlardan jinoyat sudlarini o'tkazilmoqda. Bundan tashqari, yana bir alohida bir aytib o'tishimiz lozimki, hozirgi vaqtdagi tuman, shahar ma'muriy sudlari tugatilib, yagona viloyat markazlarida 14 ta ma'muriy sudlarni tashkil etish nazarda tutilmoqda. Bundan tashqari, endi yuqorida aytib o'tganimdek, fuqarolardan ariza bo'lmagan holatlarda prokurorlar ish bo'yicha qarorlarga protest keltirmaslik, ya'ni sudlardan ishlarni chaqirib olish
halatlar hem tüketilmekte. Bundan taşkarı yine bir nesan açı gerek. 2021 yılın 1. yanvardan başlap tut tüzümüdeki iş kadımlarının yani maddi teminatı devlet bücetüge utkazılmakta. Yine bir nesan ayet buluşumuz gerek. Uş bu farman bilen 2020 yılın 1. noyabr günüge kadar sutlar doğrusudaki kanunun yangi takdirde işlep çıkılışı bu içeyim uzunun bir işlep çıkarış bu içeyim topşırıklar belirgin. Bu kanunçuluğumuzda kırtılatken uzgartırışlar, bu prezidentimiz tomonidan alıp borulayotgan siyasatdan hamması biz sudyalar o'ylaymiz ki bu narsa bu avvalan bor eng birinchi navbatda fuqarolarning huquq va erkinliklarini ularning manfaatlarini himoya qilishga va sud organlarining amaldagi tuzilishi ya'ni sud organlarining obro'sini ko'tarishga va xalqaroliq standartlarga muvofiqlashtirishga olib keladi deb o'ylayman men o'zim. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarida koronavirus infeksiyasi pandemiyasi sababli to'xtatilgan faoliyat jarayonini tiklashga tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda, deb xabar bermoqda Maktabgacha ta'lim vazirligi axborot xizmati. Ma'lum qilinishicha, bog'chalar faoliyatini tiklashdan maqsad xodimlar va tarbiyalanuvchilar uchun xavfsiz muhitni ta'minlash orqali bolalarni o'yinlar va ta'lim jarayoniga qaytarishdir. Bunda virus tarqalishi va uni yuqtirib olish xavfini bartaraf etish maqsadida joriy etilgan taqiq choralarini hisobga olgan holda qo'shimcha xavfsizlik choralari ham tatbiq etilishi ko'zda tutilgan. Ammo bolalar o'rtasidagi oraliq masofa, ularning ijtimoiy faolligi, amaliy mashg'ulotlari va rivojlantiruvchi o'yinlarga xalaqit bermasligi lozimligi ta'kidlangan. Maktabgacha ta'lim vazirligi, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bolalar jamg'armasi, UNICEFning ko'magida pandemiya sharoitida maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ish jarayoni qanday tamoyillar asosida tashkil etilishi tavsiyalangan videorolik tayyorlandi. Unda maktabgacha ta'lim muassasasi pandemiya vaqtida faoliyatini tashkil etish borasida ko'rsatmalar berilgan. Xususan, bolalar bog'chasi yashil yoki sariq hududda bo'lishi kerak. Xodimlar koronavirus tarqalishining oldini olish bo'yicha o'qitilgan bo'lishi lozim. Bog'cha binosi va hududi dezinfeksiya qilinishi shart. Maktabgacha ta'lim tashkilotida uzluksiz suv ta'minoti tizimi yoki yetarli miqdorda suv zaxirasi bo'lishi shart. Har bir guruh uchun bolalarning bog'chaga kelish jadvali bo'lishi kerak. Har dushanba kuni ota-onalar paketga solingan bir martalik qog'oz sochiqlar yoki ko'p marta ishlatiladigan 5 ta toza sochiqlar, ishlatilgan sochiqlar uchun alohida paketlar olib kelishlari kerak. Bog'chaga kelayotgan bolalarda tibbiy niqob bo'lishi va kirish joyida 2 metrlik ijtimoiy masofa saqlanishi zarur. Bog'chaga o'yinchoqlar, oziq-ovqat mahsulotlari va ichimliklar olib kelish taqiqlanadi. Ta'kidlanishicha, maktabgacha ta'lim tashkiloti xodimlari bog'chaga kelgan tarbiyalanuvchilarning tana haroratini o'lchab, ma'lumotlarni yozib borishlari talab etiladi. Agar bolada yoki maktabgacha ta'lim tashkiloti xodimida isitma, yo'tal yoki o'tkir respiratorli infeksiyalarning boshqa belgilari bo'lsa, ularni bog'chaga kiritish mumkin emas. Agar bolalarning tana harorati normada bo'lsa, uning qo'llari dezinfeksiya qilinib, bog'chaga kiritiladi. Ota-onalarning bog'cha hududiga kirishlariga yo'l qo'yilmaydi. Videoda bog'chadagi har bir guruhda 15 nafardan ko'p bola bo'lmasligi tavsiya qilingan. Shuningdek, mashg'ulotlar va ovqatlanish vaqtida bolalar orasida kamida 1 metrlik masofa ta'minlanishi shartligi ta'kidlangan. Ko'rinmas yovga qarshi kurashishda dezinfeksiyalashning ahamiyati sezilarli darajada yuqori. Bu jarayonlar ayniqsa aholi gavjum hududlarda, serqatnov yo'llarda olib borilishi ayni muddao. Shu maqsadda To'rtko'l tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi, Milliy gvardiya hamda sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi hamkorligida tuman markazi bo'ylab zararsizlantirish ishlari o'tkazildi. Bu amaldagi ishga 2 ta yong'in o'chirish avtomobili hamda bir necha nafar xodimlar jalb etildi. Ketma-ket 2 kun mobaynida o'tkazilgan dezinfeksiya ishlarida 20 km maydonga 20 tonna xlorli eritma sepildi. Bu kabi jarayonlardan keyin mavjud infeksiya nobud bo'lsa-da, zanjirni uzish sizu bizga bog'liq. Karantin qoidalariga amal qiling.
O'tgan yilgi g'alladan ortgan daromadimizga ikki o'g'limga mashina oldik. Bu yilgi daromadga esa tuman hokimi bilan kelishgan holda meva sabzavotlarni saqlash uchun 75 tonnalik ikkita muzlatgich qurishni rejalashtirganmiz deya faxrlanayotgan Beruniylik fermer Darigul Rabatovani tanimaydigan kishi yo'q. Dehqonchilikda beli qotgan, yer bilan tillashgan Beruniy tumani Ulug'bek Jumaniyozov mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi ayol baxti fermer xo'jaligiga 20 yildan buyon rahbarlik qilib kelayotgan Darigul Rabatova bu yilgi suv tanqisligini muammo bilmay 75 gektar yerga paxta, 2 gektar poliz mahsulotlari, 3.5 gektar yerda chorva uchun beda, 1.7 gektarda bog' va bog' orasi poliz mahsulotlari yetishtirishga yeng shimargan. Bu paxtani men 9-aprel kuni chigitini urug'a saldim. Mening ekkan paxtam urug'lik. Har yili men urug'lik paxta yeganman. İpek talalı paxta. 5 günde 75 hektar yerde yegip tamamlap hazırlık günde mine şaraitte turp biz. Şimdi halkımızın su tan kısıklarını kısap alıp mine şu paxtalar bir merte su içip bızılıp kultivator kılınıp mine benim arkamda traktörlerim yürüp turptu. Hazır karık tartıp yatıptı. Su tan kısığını hesap kalıp bunu bastırıp suğarmadık. Juda yaxshi ne berib turibdi mana ko'raklari hozirgi kunning o'zinda 10 dona ko'rak sanab asa bo'ladi minakay ko'rsatganimizda har birida hali oldimizda avgust oyi bor yana bundan ham bir hafta bor xudo xolasa yana bir oy ko'rak nabor qilish vaqti bor bularda. Darigul opa faqat fermerlik bilan shug'ullanib qolmay, kam ta'minlangan oilalarga ko'makdosh bo'lib kelmoqda. Bu yil g'alladan bo'shagan maydonlarni 10 ta oilaga bo'lib berib, oilalar o'zlari uchun kerak bo'ladigan poliz ekinlarini ekishgan. Mana bu yilgi bug'doyimizning daromadini hozir shotimda pulim turibdi, naq pul. Mana hokimimiz yordam qilib, bugundan boshlab Darigul opa bir sabzavotlarni saqlash bo'yicha bir sizga yer ajratib bersak, siz qaladingni quralasizmi degan iltimos bo'ldi. Men albatta xalqimiz uchun, elimiz uchun, o'zimiz uchun shu qaladingni boshlashga quvonib, ertaga qazig'ini qaqib beradilar. Quvonib turibman. Shu 75 tonnadan 2 dona 150 tonnalik qaladingni qurmoqchiman. Ondan başqa da men kam daromadli oilalar bilan ko'p ishlashaman, o'zim ona bo'lgandan keyin. Mana hozir bug'doydan bo'shagan yerlarga 2000 metrdan 2000 metrdan 10 oilaga yerde sürüp, taxlab, şunday qilib suvni olib kelib berdik, egib o'tiribdilar. Fermer ish jarayonida yer boyliklarining onasi, mehnat uning otasi degan aqidaga amal qiladi. Tuproqni oltin, suvni gavhar deb bilgan opaning aytishicha, yer bilan tillashgan odam u bilan muomala qilishni bilishi kerak. Bu borada hammasini o'z qo'li bilan yaratish, yashnatish, qiyinchiliklarni yengish zavqi Darigul opaga kuch beradi. Bugun haftanoma dasturidan o'rin olgan lavhalar mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali sog'lik omonlikda uchrashguncha.